Assalomu alaykum, aziz YouTube tomoshabinlari. Bugun 2.40 ga 1 prinsipimiz tayyor holatga kelgan. Hop, bu prinsipimiz telishgan risorlardan qo'yilgan. Yonlari ramalari швеллер, ostlari швеллер, taglari, karkaslari to'qilgan chiroyli qilib ko'rishlaringiz mumkin. Orqa tomon ko'rinishlari. Poliga baqvat 1.8 litradan bosganmiz. Ko'rishingiz mumkin. И 2.5 ga 1.5 prinsipimiz 2 mosli 15 razmerdagi bolalar turibdi. Tilishka risordan to'rt qator швеллер, old tortqichlar швеллер, taglar 1.8 list. Bemalol ho'kiz toshida ham, hop, og'ir metall toshida ham bo'laveradi. 2.30 ga 1.30 prinsipimiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Заводской holatda bu prinsipimiz. Zavod prinsip hisoblanadi. Mana prinsipimiz 2 ga 1.30, ko'rishingiz mumkin. 2 ga 1.30, ostlari buni ham qanday desada. Kimga mana shunday prinsiplar kerak bo'lsa, xo'p, pastdagi telefon nomerlariga telefon qilib qolasizlar. Ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida, moshina bozori yonginasida, mana, Suhrob servis. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.